Tinchlikmi? Chaqirganda vaqtida kelishni qachon o'rganasan, ha? Qayerda yuribsan? Chaqirganingiz bilmabmi? Ishchim bilan yugurib keldim. Xullas, senga bir ish bor, o'g'lim. O'g'lim deganim uchungina bu ishni senga ishonyapman. Qani o'tirchi. Xo'p. Agar hozir men aytadigan vazifani yaxshilab bajarib bersang, meni 10%lik sherigimga aylanishing mumkin. O'z xonang, mashinang, uy bo'ladi. Foizli sherik? Dahshatku, dodam aka. Buncha qimmatning boisi ne? Tushingizda xotam to'yini ko'rmadingiz mabodo? Maynavozchilik qilma. Men jiddiy gapiryapman. Endi odamni hayron qoldiryapsiz-da. Ey, yo'q, be yo'q 10% deysiz, mashina, uy. Xuddi ertakka tushib qolganga o'xshayapman. Sen agar meni aytganimni bajarsang, men va'damda turaman. Mashina, uy, yana o'sha aytganimdek 10%lik sherigimga aylanasan. Dodam aka, bu haligi anu kinolardagiday odam o'ldirish emasmi? Nimalar deyapsan? Nima, men o'sha kinolardagi mafiyaga o'xshaymanmi? Sizni mafiyadan nima kam joyingiz bor? Dodam aka, axir kimsan, Muxtorboy bo'lsangiz, sizni nomingizni eshitsa, hatto ko'chadagi daydi itlar ham dumini qisib qochib qoladi-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Oldingi Muxtorboydan hech narsa qolgani yo'q. Qo'rqma. Odam o'ldirmaysan. Oddiy yumush. Har kuni qilib yurgan ishing. Faqat endi reja bilan qilasan. Har kuni qilib yurgan ishim? Oho. Omadim kepti-da. O'zi uylansam, akamga dardisar bo'lamanmi deb ich etimni tirnab yuruvdim. Ha, bu sizning sharofatingiz bilan uy joyli bo'lib qolaman shekilli. Ha, dodam aka? Demak, akangga dardisar bo'lishdan qutulding. Xudo xohlasa, mana shu ishni bajarsang, seni o'zim uylantirib qo'yaman, Komil boy. Tushunmayman. Bu Muxtor o'zi tulki odam. Dadangiz qanday qilib unga ishondi, hayronman. Yetti o'lchab bir kesadigan odam. Dadam uni eski oshnam degandi. Shuning uchun unga ishongan. U esa puldan boshqasini ko'rmagan ekan. Dadangiz sizni ko'ngizga qarakan qizim. Keyin kasali ma'lum bo'lgach, tezroq sizni egasiga topshirsam dedi. Shuning uchun ham Muxtorni qilmishlariga ko'zini yumdi. Men qiz bo'lmay har balo bo'lay. Ko'ngil qo'ymay har balo bo'lay. Balki dadam meni o'ylab kasali zo'riqqandir. Bu ham kam menga. Hammasiga men aybdorman. Dadamning o'limiga ham men aybdorman. Unday demang. O'zingizni ayblamang. Xudoga shak keltirmang. Men qaynotamni ham, qaynonamni ham yaxshi bilmasdim. Sabr akaga ishongandim. Bilsam hammasini tilib bir ekan. Mayli, mayli qizim, Alloh jazosini bersin.
O'zi qanday topshiriq odam aka? Kompyuter bilan bog'liqmi? Yo'q. Sabr juda tushkun bo'lib qolgan. Nima qilib bo'lsa ham, uni hozirgi holatidan chiqarish kerak. Bo'lmasa hayoti izdan chiqadi. Xudo ko'rsatmasin, o'zini bir balo qilib qo'yishdan ham toymaydi. Xudo asrasin dodam aka. Lekin sal tom ketib qolgani rost. Ha bu muhabbat degani shunaqa bo'ladi. Dodam aka, uni davosi xotini Nargiza. Menga qara, nega nuqul meni dodam aka deysan-a? Oddiy qilib amaki desang ham bo'laveradi-ku. Yoki shunchalik qarib ketdimmi? Ayyo, amaki desam sen ham o'g'limday degansiz. Akam esa biron dadasini dada dema deganlar. Shunga dodam aka deb chaqiraman. Agar sizga yoqmasa, amaki deyaveraman. Bilganingdek chaqiraver. Faqat aytganimni qilsang bo'ldi. Xo'p, nima qildingiz? Nargizani top kelaymi? Xudo asrasin. Aksincha, Sobirga yordam ber. Shunday qilki, 2 haftada Sobir Nargizani unutib, qayta uylanishga tayyor bo'lib tursin. Qayta uylanishga? Dodam aka, nima uni qayta uylantirmoqchimisiz? Bu haqda keyin gaplashamiz. Bor yo'g'i mana shu seni vazifang. Qiyin vazifa ekan. Bu qo'limdan kelmaydi. Hozircha uylamay turishimga to'g'ri kelar ekan. Yo'q. Agar kallangni ishlatsang, bu eng oson vazifa. Mana. Mana bu pul. Oldi. Kayf safo qildir. Chalg'it. Ishga kelmasang ham mayli. Xullas nima qilib bo'lsa ham, Sobirga Nargizani unutishga yordam ber. Axir dodam aka, u Nargizani Esingdami? Olimpiadadan o'rin ololmay kelganda xonasiga kirib olib, 3 kun hech kimni xonasiga kiritmagan. Xuddi shunday tushkunlikka tushib qolgandi. Sen kelgach hammasi esdan chiqib ketdi. Sabr seni yaxshi ko'radi, senga ishonadi. Shuning uchun hozir butun umidim sendan, Komil. Agar 10% olmasam, bu ishni uddalamasam ham maylimi? Yo'q. Olsang ham, olmasang ham bu vazifani bajarishing kerak. Aytgandek, sen Maftuna bilan ham sinfdosh eding-a? Balki birgalashib bu vazifani uddalarsizlar. Maftunaga men o'zim aytaman. Har qalay u ham Sobirni bolalikdagi do'sti. Onasi xotinimni qalin dugonasi bo'lgan. Maftuna dedingizmi? Umuman olganda yomon taklif emas, dodam aka. Maftuna bilan har kuni uchrashib turishga to'g'ri keladi unday bo'lsa. Menga desa har kuni emas, har soatda ko'rish. Nima qilib bo'lsa ham vazifani bajar. Uni mana shunday kayfiyatdan, tushkun kayfiyatdan chiqar. Nargizasiz mana shu chiroyli hayot davom etishini unga tushuntiringlar. Menga shu kerak. Maftuna bilan bo'lsa harakat qilib ko'raman. Yaxshi, unda ishni hozirdan boshla. Bor umidim senda. Bor. Xo'p. Ey yoshlar, yoshlar. Hozirgi yoshlarga tekin kayf va safo bo'lsa. Hatto otasini ham sotib yuborishga tayyor. Qizim, siz narsalaringizni yig'ishtiring. Ungacha men uyni tozalab qo'yaman. Biznikiga ketamiz. Siznikida nima qilaman? Men
Shu yerda yashayveraman, amaka. Odamni taftini odam oladi, qizim. Bu yerda g'amga yem bo'lasiz. Bizligida onam bor, kenayiz, o'g'unasiz. Amakijon. Hozir ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Yolg'iz qolishni istayman. Kasal bo'lib qolasiz bunaqada, qizim. Men uy yig'ishtirganimcha siz narsalaringizni yig'ing. Yo'q, uyni yig'maganman, aka. O'zim yig'aman. Hamma joyini rasvo qilib yuboribmanmi? Qo'lim ishga bormadi. Xijolat bo'lmang, qizim. Xijolat bo'lmang. O'zi har zamon kelib supurib, sidirib ketardim. Dadangiz ko'p tayinlardilar. Bu uy ular uchun juda qadrli edi. Ha, bu men tug'ilgan uy. Dadam va oyimning baxtli kunlari mana shu uyda o'tgan. Dadam bu uyda orzularim uchirma bo'lgan derdilar. Dadajon, shu uyni ta'mirdan chiqarsak bo'lmaydimi? Yoki sotib olaylik. Qarang, almisodan qolib ketganga o'xshaydi. Unaqa dema, qizim. Nega? Bu mening boyliklarim ichida eng qimmatbaholisi. Mana shu holicha menga aziz qizim. Bu oying ikkimizning peshona terimiz bilan olgan baxtli kunlarimiz o'tgan birinchi uy. Bu uyni, qizim, onang bilan ikkimiz suvaganmiz. Keyin shu uyda sen tug'ilding. Mana shu jihozlarda, mana bu devorlarda seni oyingni qo'l izlari bor, qizim. Bu uyni, qizim, ta'mirlab ham bo'lmaydi. Sotib ham bo'lmaydi. Ha, tushunarli, dadajon. Bu uyni qadri men uchun yanada oshdi, amaki. Dadamning ham nafasi, izi, ifori bor bu uyda. Shukr qilganim nima bilasizmi, naba amaki? Bu uyni dadamni, na meni nomimda ekan. Shuning uchun ham bankni hisobiga o'tib ketmagan ekan. Dadajonim avliyo sifat odam bo'lgan ekanlar. Lekin menga qanday yo'l tutishimni aytmay ketgan ekanlar. Bu yog'iga nima qilishimni bilmayapman. Ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Hayot men uchun to'xtab qolganga o'xshaydi. Maftuna, qizim. Bizikiga bir kelib kelsin-chi. Senga aytadigan yangiliklarim bor. Xo'p, xola, faqat dadamga ukol qilib olay boraman. Mayli, kutaman. Xo'p.
Maftuna, tayyor mu? Tayyor. Dada, kiyinib olibsiz mı? Ukol olib bo'lib, bir ishxonaga o'tib kelaman. Dada. Xavotir olma. Ish bilan chalg'isam tezroq tuzalaman. Aytgancha Maftuna. Onam bilan meni mashinadan chiqarib olgan yigitni topdim. Topdingiz? O'sha odamni? Haligi siz bilan onamni mashinada yonib ketishdan asrab qolgan odamni? Ha. Dada. Qanday qilib axir uni shu paytgacha topolmagandingiz-ku. Taqdir ekan. Bizni uchrashtirdi. Qani o'tirchi. Dada. Onam vafot etgan paytda to'g'ri men yosh bo'lganim uchun u odam nima qilganini anglay olmaganman. Keyin sizga qonam berganini bilasizmi? Bularni hammasini beg'araz qilganini bilgach, dada u ko'zimga xuddi qahramon bo'lib ko'ringandi. Dada, rostdan ham shunaqamikin? Menimcha shunaqa. Chunki u o'sha qilgan yaxshiligini meni hayotimni asrab qolganini hatto eslamaydi ham. Bu bularni oddiy odamgarchilik uchun qilgan. Shu sabab u men uchun ham qahramon. Har qalay u meni hayotimni saqlab qolgan. Dada, unda u odam bilan meni tanishtirib qo'ying. Qahramonlar qanaqa bo'lishini bir ko'ray. Uni o'zi hali meni bilishimni bilmaydi. Umuman o'sha qutqargan odami men ekanimni ham bilmaydi. Voy. Vaqt kelsa tanishtiraman. O'zing ham hayron qolasan. Men hamisha uni qandaydir boshqacha bir g'ayrioddiy bir odam deb tasavvur qilardim. Lekin u oddiygina bir yigit ekan. Juda ham oddiy. Oy can.
Muhabbatingizni duydim, oyijon. Axir, qayerdadir hujjatmi? Sheriklikmi? Qolgan bo'lish kerak-ku. Nega topilmadi? Samandar aka, firmasini uch og'ayniga teng sherik qilib qoldirdi. Dadangni og'aynilari ulushingni o'rniga pul beramiz deyishdi. Dadang, pul bolalarimga qolsin deb davolanishdan voz kechdi. Sizlar uchun shunday qildi bola. Ular pulni berishmadi. Aldashdi. Shundan beri ahvolimiz shu. Demak, ular dadamni adashgan. Va'da bergan pulni ham berishmagan. Dadam bilan oyimni muhtojlikdan o'lib ketishlariga jim qarab turishgan. Ularni kechirmayman. Qizim dedim. Qizim o'rnida ko'rdim. Bilasan, meni birovga yomonligim yo'q. Bor mehrimni berdim, yaxshiliklar qildim. U esa meni qaynona o'rnida ko'rmadi. Men shu niyatda kelin qilganmidim, Maftuna? Xolajon, keliningiz-ku. Kelin bo'lmay ordona qolsin. Asli zoti past edi. Onasi bir tikuvchi edi. Ko'rgan erkakka ko'zini suzar. Shularni o'ylasa, qon bosimim oshib ketyapti. Ertalabdan nonushtadan o'rniga dori ichyapman. Xolajon, qon bosimi bilan hazillashmang. Nima qilay, qizim? Mana shu gaplarni qo'shniga chiqib aytsam, qo'shishadi. Ichimga yutib o'tiribman. Shuning uchun senga yorildim. Shifokorga borishga ham hafsalam qolmadi. El yurt oldida yuzimni yerga qaratib ketdi yashamagur. Shunga o'qolimni o'zing qilib qo'yasanmi deb chaqirgan edim. Xo'p, dorilaringiz qayerda xolajon? Ha, dorilarim. Ana, tortmada turibdi. Haligi shifokorning qog'ozi ham o'sha yerda turibdi. Sabr, ahmoq bolaya. Shunday chiroyli qiz turganida Nargiza deb kuyib yuribsan. Hali shoshmay tur. Shu qizni kelin qilmasam, Aziza otimni boshqa qo'yaman. Ke, qizim. Bu yerning ovqatlari o'zi mazalimi yo tekinga tushayotganiga shunday tuyulyaptimi? Bilmadim-u, lekin rostdan miriqib ovqatlanyapman-da. Ol. Komil, o'zi nima gap?
Nega meni bu yerga olib kelding? Ovqating sovib qoladi. Ol. Oldin taom, ba'das kalom degan mashoyixlarimiz. Tomog'imdan ovqat o'tmayapti. Mashoyixlarni o'z holiga qo'yganda, nima chaqirganingni ayt. Bo'sh qop. Tik turmas. Yegan qorin chirmas. Ey, yesang kallang ishlaydi. Ol dedim, sovib qoladi. İşte ham yo'q deyapman-u senga. Nargiza bilan hammasi ketdi.